Assalomu alaykum. Men yolg'iz ayolman. Erimni KAMAZ urib ketib vafot etgandi bir yil oldin. O'zim go'zallik salonida ishlayman. 5 ta qizim bor. 30 yoshdaman. Ersizlik juda qiyin ekan. 5 nafar qizim juda qiynalib boqyapman. Telegramda Qashqadaryo gruppasiga obuna bo'lgandim. Yarim kechasi telefonim chiringladi. Ochib qarasam, Telegramdan SMS kelgan: "Salom, yaxshi qiz" deb. Noma'lum akkauntdan SMS kelgan. Telefon qildim, kim ekan deb. Gaplashdik bir soat. Juda yaxshi bola ekan. Ko'nglimni qanday berib qo'yganimni o'zim ham his qilolmay qoldim. Gaplashib yurdim bir oylarcha. U bola Qashqadaryo Chiroqchidan ekan. Men esa Nishondanman. Oxiri uchrashdik. Bir chiroyli bola ekan. Mendan 6 yosh kichik bola edi. Stoloviyga o'tirdik. Yedirdi, ichirdi. Stoloviydan chiqqandan keyin boshim aylanib boshqacha bo'lib ketaverdim. Unga yopishib oldim. Xohlab keyin bilsam, menga Pepsi quyib bergandim. O'shani ichiga qanaqadir dori solib bergan ekan. Ayollikda qo'zg'atadigan dori ekan. O'zim taklif berdim. Bir gostinitsaga olib bordi. 3-4 soat qoldik. Shunchalar o'zimda yo'q edim, ta'riflashga til ojiz. Axir erim o'lgandan keyin erkak kishi ko'rmagandim. Hozirgacha o'sha bola bilan sevishib gaplashaman. Zeriksam keladi. O'zimni uyimga olib kelib oldim. Yolg'iz yashardim. Benikoh bitta bola tug'dim. Alloh kechirsin. U lekin bo'ydoq bola. Haligacha men bilan yashaydi. Uydagilari mojara qilib keldi. O'g'lingni boshini aylantirgansan deb. Men aylantirganim yo'q o'g'lingizni. O'zi menga birinchi yozgandi. Gaplashishni o'zi xohlagandi. Menda ayb yo'q deb suvdan quruq chiqib ketdim. Ota-onasi ham u boladan kechib yubordi. Haligacha meni qaramog'imda yashab kelyapti. Bir joyda ishlamaydi, uyda yotadi.